Allah Teala etedi. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la yaghtab ba'dukum ba'dan. Ay yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma ahihi maytan fakarihtumuh. Fattakullah. Mana. Oldin oyatning boshida mu'minlarga xitob qilingan. Ey iymon keltirganlar, yana ikkita narsadan nahiy qilib turib, uchinchisi ba'zingiz ba'zingizni g'ibat qilmasin. Sizdan biringiz o'zining birodarini o'lgandan keyin go'shini yeyishni yaxshi ko'radimi? Yo'q, yoqtirmaysizlar. Allohdan qo'rqinglar dedi Alloh taolo. G'ibatni Alloh taolo o'z birodarini, begonani emas, o'z birodarini o'ldirib, o'ligini go'shini yegan bilan barobar qilyapti. Insonni tirikda karomati bor. Hurmati bor, ehtiromi bor. O'lganda yana ehtiromi bor. Endi o'lganni go'shini yeyish tirikda azor berishdan ko'ra qattiq. O'layotgan odamni go'shini yeyish bu juda ham og'ir bir insonchilikdan chiqib ketish kerak xolos, boshqa ish qolmaydi. Ana shu narsani Alloh taolo g'ibat qilishni, demak, mu'min musulmon odamning o'ligini go'shini yeyish bilan teng qilyapti. Shuni xohlarmidingiz deyapti. Yo'q. Yana o'zi javob beradi. Fakarihtumu. Yoqtirmaysiz. Fattaqulloh. Allohdan qo'rqinglar g'ibat qilishni odatda. Mana shunday shiddatli bir tanqid. Allohning tanqidi, Qur'onning tanqidi. Demak, g'ibat mana shundoq og'ir bir jinoyat hisoblanadi. Bundan biz nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak.